bilan Yaponiya urf-odatlarini integratsiyalashtirib olibsizlar-da, uyg'urlashtirib. Ko'rdingiz, rassomxonasida bag'da Yaponiya, bag'da O'zbekiston milliy san'at asarlari. Xo'p, yuramiz. Ustoz bu yerda lagerda sharoitda eng aktual holati bu yotoqxona. Chunki yotoqxona bo'lsa bolalarda ruhiy yoki psixologik xotirjam stress yoziladi, depressiyadan yoziladi. Yuramiz. Mana yotoqxonamizga mana realni bolalarimiz hattoki tarbiyachilarimizda o'rindiqlarimizda raqamlangan mana. Mana raqam bor ustoz. Mana 5-6 bu kundalik ko'mimizdagi raqamlarimiz. Unga integratsiya qilib qo'ygansizlar. Integratsiya qilib qo'yganman. Chunki tarbichkasini almashtirmaydi, idishlarga ham raqamlangan. Mana bolalarimiz texnicha interaktiv doskada allaqancha o'ynayapti. Bu bolalar dam olish jozixonasi ekan, uxlashyapti hozir. Dam oladi. Bular o'zi 13:00dan 14:00gacha bir soat texnichasi bo'ladi. Texnichasidagi kun tartibining 3-qismiga o'tamiz. O'zi periodik dam olish. Interaktiv doskada ham salti, ham shinamda o'zida mana hatto uzoq Qishda istada muhtojjon bu. Istada, yozda suvda. Bu ham nima deyib turibman? Dasturda bor. Dasturda. bor. Haqiqatda zamonaviy va juda ham chiroyli tashkillashtirilgan. Qoy. Noldan 1 yilda qurdim. Mana o'zimizni mana bu yerda 6 nafar gapiraveramiz. Sekin. Bu yerda jamoatxonaga 6 nafar inklyuziv o'quvchilarimiz bor. Yakka tartib o'quvchilarimizni maktabga jalb qildik. Maqsad bolalarni ijtimoiy tenglik, ijtimoiy qaroq, ijtimoiy muhtojga yo'naltirish. Ya'ni muhtojlikka yordam berish. Ya'ni inklyuziv ta'limdagi bolalarni jamiyatga tezroq qo'shilib ketishlari uchun sharoit yaratib, bolalarni asosiy sog'lom bolalar tarkibiga qo'shib o'qitish tashkillashtiryapsizlar. Shunaqa tashkillashtiryapsizlar. O'sha jarayon bormi bu yerda ko'ra olasiz, ko'rsata olasizlarmi? Yo'q, sizga yo'qamanda. Hozir bu yerga bolalar kirishadi. Naki chiqqandan keyin qanaqa qilishadi? Davom ettirib tushuntirib beringchi bizga. Jamoatxonaga bu yerda 6 nafar inklyuziv o'quvchilarimiz bor. Ularni maktabdan, uyidan jalb qilganimiz maqsadimiz ularni hayotga, ya'ni jamoat hayotiga birlashtirish. Ularni dunyoqarashini komil inson sifatida shakllantirish. Sog'lom odamlarga o'xshatib. Odamlarga qo'shish maqsadi. Bu yerdan chiqqandan keyin 6 nafari mana hojatxonamiz mana logotipi. Maxsus ular uchun degani. Korreksion sinfimizda maxsus hojatxonasi. Sharoitlari bor. Mana hojatxonamiz o'zida hammasi mavjud. 6 nafar ishdan foyda. Bu umumiy, bu yer ventilyatsiyasi bor. Bu umumiy hojatxona hisoblanadi. Bir o'sha hojatxonamiz. Ventilyatsiyasigacha bor.